Yuraklar sog'inar, qiynaydi firoq. Ammo bu tashvishlar yoqimli biroq. Hayot so'qmoqlari g'uborli, changli. Uchraydi insonlar kibarli, zangli. Oq qora dunyolar ko'rinar rangli. Desang, men seni desang, yagonam desang, birdonam desang, sen mening uchun bir olam desang, yagonam desang, birdonam desang, sen mening uchun bir olam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni tanidingizmi? Ha, albatta. Ha, yaxshi, yaxshi. Siz meni juda qoyil qoldirdingiz. Rahmat. Shu paytgacha biron ishni yutqizmabsiz, ha? Shunaqa. Menga qarang, Avazxon. Sizni bu ishlaringizga qoyil qolib, shaxsiy yurist qilib, shirkatimizga ishga taklif qilmoqchimiz. Hozirgi olayotgan maoshingizdan 10 barobar ko'p pul to'laymiz. Bo'ladimi? Rahmat taklifingiz uchun. Lekin men shu ishimni o'zimizning advokaturada davom ettirmoqchiman. Agar siz tomondan birorta xizmat bo'lsa, men tayyorman. Qo'limdan kelguncha yordam beraman. Ha, menga qara olibdi. Men har kimga ham ishni taklif qila olmayman. Sen bari yo'q sotda yutib yuribsan. Hayotda esa har ko'p to'siqlarga uchraysan. Men seni eshitdingmi? Qamoqxonada o'ldirib ketishganini eshitdingmi? Nima? Qanaqasiga? Shunaqasiga kimdir bo'ynidan pisga tortib olibdi. O'zi ma'lum edi. Ko'cha baribir tinch qo'ymasdi uni. Jiyanim Farhod yaxshi aka-xonlarni ishongan odam edi. O'sha aka-xonlar aslida seni taklif qilishmoqchi, men emas. Seni yo rozi bo'lasan yo seni ham bo'yningdan pisga tortilib ketadi.
Men o'zi nimaga borishim kerak ekan? Opa, buvim sizni sog'inganlar. Buvim faqat seni sog'inadilar. Opa, sizga nimalar bo'lyapti? Menga hech narsa bo'layotgani yo'q. Erga tegib, oilali bo'lsang, o'shanda bilasan. Buvim nesa? Buvim nesa ko'zlari faqat seni ko'radi. Opa, hamma narsangiz yetib turgan bo'lsa, sizga nima yetishmayapti? Aqllilik qilmagin. Menga qaragin. Hayhotda katta uy bir o'zingga ko'plik qilmayaptimi? Ha? Uyni sotamiz. Uchga bo'lamiz. Senga ikki xonali uy beramiz. Bir o'zingga yetar. Nima deysan? Men ko'p bitta o'zim yashayveraman. Lekin u uy ota-bobolarimizdan qolgan joy-ku. Ota-bobolarimizdan degin. Meni gapim shu. Agar rozi bo'lmasalaring, meni yo'q deb hisoblaylar. Opa, sizga aniq nimadir bo'lgan. Qayoqqa? Ovqatingni yeb ket. Nimaga qayib turibsan? A? Choyini ich. Tez bo'l. Tinchlikmi dadasi? Bitta achiq javob kel. Boshim yorilayapti. Xo's. Dadasi. Rahmat. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ovoz uydami? Ha, uydalar, hozir. Sizni so'rashyapti. Eshitaman. Ovoz. Eshitaman. Men xotamman. Bor chiqib tur. Sen bilan ko'rishib gaplashib olishimiz kerak. Xotam. Xotam. Men sen bilan erkakchasiga gaplashib olganman. Sen bilan gaplashishni ham, ko'rishni ham xohlamayman. Menga qara. Bu seni manfaati uchun. Ishing chatoq, bilib turibman. O'shani to'g'ri edin odamlar topildi. Nega endi men senga ishonishim kerak? Nima
yaşamaysan. Ahir seni işin doğrulansa, meni hem işim doğrulanadı. Men özüm üçün gün yapman. Yaxşı. Kaçan, qayerda ko'rishamiz? Bir soatdan keyin, eski şaharda. O'sha eski somsaxonani oldida. Kelasan-a? Yaxşı, gelişdik. Jin ursan. İkide bir. Kev. İkide somsa bir var. Men somsa yemayman. Kerak emas, rahmat. Gapir, nima gaping bor? Avaz. Sen bilan ochiqchasiga gaplashmoqchiman. Seni yovuldirib ketishadi. Yoki To'rabeyni qamoqdan olib chiqishingga to'g'ri keladi. Xotam, senga nima bo'ldi? Borgan sari o'shalarga o'xshab ketyapsan. Qani seni prinsiplaring? Qani men bilgan o'sha samimiy xotam? Avaz, biz aralashishga aralashib qo'ydik. Shu qozonda qaynayapmiz. Nahotki, o'sha prinsiplaring deb o'lib ketishni xohlasang. Xotam, o'sha To'raboy qancha odamni yostig'ini quritganini bilasanmi? Uni ustiga To'raboyni oqlab chiqarsam, bir begunoh odam uning o'rniga qamalishga to'g'ri keladi. Qamalursin. Ana militsiya xodimini aytyapsanmi? Ha. Unga nari borsa, 4-5 yil berishadi. U yoqda yaxshi yashaydi ular. Chiqqandan keyin ham o'zini tiklab boy badavlat bo'lib ketadi ular. Hali senga rahmat deydi. Keyin eski do'stligimiz hurmat. Senga faqat yordam bermoqchiman xolos. Rostdan ham menga yordam bermoqchi bo'lsang, unda senga bir iltimosim bor. Balki bu so'nggi iltimosim bo'lar. Nima gap, gapir. Xotam, bilasanmi? Mayli, hamma ishni tashlab chet elga ketay. Bolajaqay nima bo'ladi? Buni o'ylayapsanmi? Keyin meni oilam, onam, qizlarim bor, bilasan-a? Ularga sen qarab turishga va'da berishing kerak. Nimalar deyapsan? Oson yo'llari bor-u. Xotam, men bu vijdonimga qarshi ish qilganimdan ko'ra oilamni, hamma narsamni tashlab chet elga ketganim yaxshi. Sen nega qiyin yo'lni tanlayapsan? Oson yo'lni tanlab qo'ya qol. Xotam, vijdonim qiynaladi. Undan ko'ra o'zim qiynalay. Chet elda o'zim azob chekkanim yaxshi. Xo'p de. Yo'q. Sendan boshqa bu iltimosni qiladigan insonim yo'q. Shuncha yillik do'stligimiz hurmati. Rozi bo'l. Meni vijdon azobida qoldirma. Undan ko'ra o'zim qiynalay. Sen menga yordam ber. Iltimos sendan. Shuncha yillik do'stimiz axir. Rozi bo'l. Yo'q dema. Iltimosingni bajaraman deding-ku.
Xotin. Men senga ishonaman. Kelishdikmi? Yo'q demasligingni bilardim. Mayli. Menga ruxsat. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Bor naryoda darsinaqa gyo. Yo'q, shetda qilaman. Menga xalaqit qilyapsan? Yo'q, men shetda qilaman. Bu mani xonam. Yo'q. Men senga chiqdim. Yo'q, bor. Bor. Yo'q. Chiqmayman. Chiq. Tegmang menga. Men senga chiqdim. Yo'q, chiqmayman. Yo'q. Bu mani xonam. Xatiqa qizim. Bu nima qilganing? Sen kap katta qizsan-ku? Chiqib ketsin mani xonamda. Hech qanaqasiga chiqmaydi. Shu yerda dars qiladi. Bu ikkalingni ham xoning. Nima bu, uyatmasmi qizim? Sen kap katta qiz bo'lsang, opa singil unaqa urushmaydi. Siz ham xolam bilan urushasiz-ku? Voy. Sen menga qachondan beri gap qaytaradigan bo'lib qolding? A? Men seni onangman, qizim. Ikkinchi gap qaytarganingni eshitmay. Tushundingmi? Nega unda kasal buvni ko'rgan bormaysiz? Bu kattalarning ishi. Kattalarning ishiga aralashmaydi. Darsini qil. Abbos, qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Nima gaplar? Sudga borishim kerak edi. Shu sud ishlarini hal qilib olsam yaxshi edi. Yaxshi. O'zi ozgina ish boshlagandim, lekin yordaming kerak bo'ladi. Ha, bo'pti. Bo'lmasam bitta osh sendan-da. Osh bo'ladi. Sen avval shu ish bilan yaxshilab shug'ullangin. Xo'p, maylim. Yur. O'g'lim, yaxshi keldingmi? Yur, ovqat sizaman. Men ovqat yemayman. Nima yemaysan? Nega majlisga bormadilaring? Dadang bormadilarmi? Yo'q. Hamma dadasi keldi. Faqat dadam bormadilar. Men gapirishdim o'qituvchimda. Voy, o'g'lim. Dadangni ish chiqib qolgan bo'lsa kerak. Siz-chi? Men sizdan xafaman. Timur. Voy, Farida qizim. Ha, bo'yicha. Ko'rpachani oyoq tomonini ish tomonga qilib sol, bola. Xo'p. Mana bu stol ustiga kelongani ham artib qo'y, bola. Voy jonim. Mana. Ana. Bo'ldingmi? Ha. Ana, chiroyli bo'ldi.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Opa. Uy canım gidip kaldılar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerda nima qilyapsan? Sizni ko'rgani keldim. Esing joydami? Endi lavozimni ko'tarilayotgan bo'lsa. Seni deb ishni qaytarishni xohlamayman. Nega? Birinchidan mumkin emas oldimizga odam kelishi. Ikkinchidan qiz bo'lasan. O'zingga yomon, gap ko'payadi. Hali ish tugamadimi? Yo, 1-2 soat chetdaman. Ishlarim bor. Sen boraverging, xo'p. Men o'zim telefon qilaman. Bo'pti, bora qol. Kelishdiga. Assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom. Kir, kir. Kiraver, kiraver. Chaqirtirgan ekansiz. Menga qara. Senga bitta ish bor. Xo'p, bo'ladi. Mansur Sangorovga kelganidan xabaring bormi? Mansurni? Tezlik bilan o'g'limni boshqa zonaga etib qo'yish kerak. Axir o'g'lingiz kasal deb 1000 ta hujjat qildirganman-ku. Buni o'zi bo'lgani yo'q. Juda qiyinchilik bilan erishdik-ku. Qanday qilib endi zonaga o'tkazishdan so'rayman? Menga farqi yo'q. Nima bo'lsa ham yo'lini topasan. Nimaga pul to'layman senga? Uzr. Uzr atxon aka. Buni iloji yo'q. Men nachandiga kirib nima deyman? Bir oyda tuzalib qoldi. Yoki hujjatlar qalbaki deymanmi? Yoki doktorlarni sotib olganman deymanmi? Atxon aka, hammamiz yonamiz-u. Yonasanmi, kuyasanmi, bu sani ishing. Bildingmi, shu ishni hal qilasan. O'g'limni Sangortga tushib qolganini bilsa, tinch qo'ymaydi. Agar o'g'limga biror narsa bo'lsa, urug' aymoqing bilan yanishib tashlayman.
Shun deyma. Harakat ko'raman aka. Xulasan, xulasan. Ruxonda qo'ling nima qilgan bo'lsa? Ha, qo'shnijon, yaxshimisiz? Tuzummisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xonadoningiz yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi yuribsizmi? Ha, rahmat. Ana. Ovqatim g'oz pishib qoladi, o'g'lim. Oyi, darsni qabullab Sarvarlar akaga o'rnagan borsam maylim. Nima qilasan? Darsingni qil bolam. Ko'chaga chiqsang yana urishasan. O'zidi. U meni urgandan keyin qarab turmayman-ku. Ey, o'g'lim, nima endi urgan urish kerakmi? A? Sportga men seni birovlarni urish uchun bermaganman. Kalta yeb kelaymi? Menga qara, o'g'lim, sen aqlli bo'lasan. Sportdan to'g'ri foydalangan, tushundingmi? Xo'p, boshqa urishmagin, xafa bo'lma. Kech, chosh bo'lib qolasan. Qani, nimani tushunmayapsan? Men bunga tushunmadim. Yordam kerak emasmi? Xo'sh, qani? Ikir-chikirlarigacha yaxshilab eslab ko'raylik. Bu juda ham muhim. Uf. Yana shu kunmi? Qachon tugaydi bu o'zi? Boshqa hisobchilarda qo'sha-qo'sha mashinalar, uy-joylari bor. Siz bo'lsa hali ham ishxonani mashinasida yuribsiz. Singlim sizni deb ko'chada qoldi. Sarson-sargardon bo'lib yuribdi. Hey. Uy topiladi. Qo'lida puli bor. Gap pulda emas. U meni qadrdon bo'lgan ota uyimni sotdi. Tushunyapsizmi shuni? Siz uchun sotdi. Yuraklar sog'inar, qiynaydi firoq. Ammo bu tashvishlar yoqimli biroq. Qalblarda sezilar hayajon titroq. Sen meni desang, men seni desam. Qalblarda sezilar hayajon titroq. Sen meni desang,